haqiqatdan ham klubdan mavsumiga 300 ming AQSh dollari so'raganmiz. Kafe turniriga qimorga ixtisoslashgan kontora bosh homiy bo'ldi. Futbolimizga qimorning qadam qo'yishiga qanday munosabat bildirasiz? Parko yo, no yesin, federatsiya shunaqa ishlat qildi. Turnire, tak что опыт у него есть. Итак, Etimov или Shomurodov? Chempionatni ikkinchi turidan Srechko Katanitsning jamoada yo'qligi ta'sir qildimi bosh murabbiyning? Ну, har o'yinda bari hakamlar ham adashadi-yu. Mbappe, Neymar, Ronaldo xarakteri yo'q deb o'ylaysiz. Просто ularga hamma trenerlar ham podxod kerak-da. Xarakterimni ko'rsatib, yo birontasi bilan urushib qo'yin, nima bo'lmagan. Dash trenovka qilishga qo'ymadim, sabab aytay buni. To'g'risini aytsam, Ural meni jamoam emas-da. Rossiya, O'zbekiston bilan ancha farq bor. İyun oyining 1-yarmida Toshkent va Bishkek shaharlarida Markaziy Osiyo futbol assotsiatsiyasi CAFA Nations Cup musobaqasi o'tkazildi. Ushbu turnir ko'pgina shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Misol uchun o'yinlar davomida stadionlarda qimor o'yini reklama qilinishi yoki Afg'oniston futbolchilarining o'yin tugamasdan maydonni tark etishi bilan bog'liq holatlar shular jumlasidan. Biz uchun muhimi esa musobaqada Srechko Katanits boshchiligidagi O'zbekiston milliy terma jamoasining ishtiroki bo'ldi. Ta'kidlash joiz, o'zbekistonlik futbolchilar turnirda yomon ishtirok etmadi. Finalda azaliy raqib Eronga imkoniyat boy berildi, biroq o'yin tomonlama Fors yo'lbarslaridan ustunlik qila olganimiz bor gap. Eron esa terma jamoamizning ojiz nuqtalarini ko'rsatib bera oldi va bu ham qaysidir ma'noda bizning yutug'imiz. Qalampirning bugungi suhbatdoshi O'zbekiston milliy terma jamoasi yetakchilaridan biri va Namanganning Navbahor klubi a'zosi Oston O'runov. Assalomu alaykum Oston aka. Xush kelibsiz Qalampirga. Markaziy Osiyo futbol assotsiatsiyasi chempionati bo'lib o'tdi. Ushbu chempionatdan umuman terma jamoa o'yinidan va o'zingizning o'yiningizdan ko'nglingiz to'ldimi? Bu turnir yaxshi turnir bo'ldi. Jamoalar o'zini kuchini sinab olish uchun, har xil taktikalarni sinab ko'rish uchun jamoa o'yiniga keladigan bo'lsak, o'yindan ko'nglim to'ldi. Boshda 3-ta sapernik biz o'yinlarni bilgandik uchimizda, главный shu Eron bilan edi bizda. Eron bilan o'yinda ham masalan yaxshi o'ynadik deb o'ylayman. Nechta atakalar qildik. Qolgan nimalarda oldingi yillarda даже bitta udar qilsa qandaydir уже вау edi. Hozir даже ulardan ustunroq ham o'ynadik, просто momentlarni oxiriga yetkazib qo'ya olmadik. Ulardan ko'p momentimiz bo'ldi. Ularda o'sha bittami ikkita bo'ldi gol urgan moment. Shaxsan men o'zimda ham moment bo'ldi. Terma jamoada aynan ana shunda Eronga qarshi kuchli jamoalarga tayyorlanish uchun psixologik qanday bir amaliyotlar qo'llaniladi? Biz baribir psixologik jihatdan oqsayotganda tuyulamiz, aynan Eronga o'xshagan jamoalarga qarshi o'yinlarda. Ne, psixologik bizda hech qanaqa nima yo'q. Tayyorlanish u bizda o'zi hamma biroz yosh katta bolalar hammasi tushunadi o'zi. Unaqa narsaga muhtojlik yo'q deb o'ylayman. Biz o'sha o'yinlarga chiqsak ham oldingi intervyularda nima aytganman, faqat pobeda uchun chiqamiz. Bu qanaq komanda bo'lishdan qat'iy nazar. Tushunarli. CAFA chempionatini ikkinchi turidan Srechko Katanitsning jamoada yo'qligi ta'sir qildimi bosh murabbiyning? Oz bo'lsa. Jamoada yo'qligi hamcha ta'sir, o'yinlarga baribir главный treneriz bo'lsa, baribir tayyorgarlik boshqacha bo'ladi. Bu yordamchilari ham uni yo'qligini bilintirmadi. Uni baribir ham hamma narsani o'zi hal qilib, svezda bo'lib, maslahatlashib, o'zini roli ko'p o'ynadi deyman. Agar u biz bilan birga bo'lganda, menimcha yanada yaxshiroq. Yaxshiroq bo'lardi. Kafe turniriga qimorga ixtisoslashgan kontora bosh homiy bo'ldi. Futbolimizga qimorning qadam qo'yishiga qanday munosabat bildirasiz? Munosabatim, men to'g'risini aytsam, unaqa narsalarga ahamiyat ham bermayman. Neytral, men aralashmayman. Tarafdori emassiz kirib kelasiz. Farq yo'q, no yesin, federatsiya shunaqa ishlat qildi. Menimcha federatsiya tomonidan emas u. U CAFA tomonidan. CAFA tomonidan. Endi bu narsa O'zbekiston qonunchiligida zid bo'lgani uchun degan ma'noda so'ragandim. Ne, agar qonunchilikda nima aytaman, bunaqa narsani tushunmayman. Agar qonunchilikda zid bo'lsa, menimcha noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Tushunarli. Endi CAFA turniri bo'lyapti. Unga agar kafani o'zidagilar shunaqa narsaga rozilik berib tursa, siz yo'q deya olmaysiz baribir. Navbahorning ba'zi o'yinlaridan keyin hakamlik bilan bog'liq muammoli holatlar ko'p ta'kidlangan. Jamoaning aynan qaysi o'yinlarini
Qaysi o'yinlarga hakam natijaga ta'sir qildi deb ayta olasiz? Qo'polroq qilib aytganda o'yinni buzdi deb ayta olasiz? O'yinni buzgan o'yindan. Endi bilmadim. Lekin bo'lgan bunday o'yinlar baribir. Siz bevosita ishtirok etgan o'yinlarda ham baribir hakam o'zingiz baribir hakamga e'tiroz bildirgan o'yinlar. Ya unaqa nimalar ko'p bo'ladi, e'tiroz bildirgan, baribir hakamlar ham odam, ular ham adashadi. Qaysi o'yinlarni bilmayman, qaysi. Natijaga ta'sir qilgan o'yinlarni esla olmaysiz demak. Lekin bo'lgan bunday o'yinlar. Nu har o'yinda baribir hakamlar ham adashadi-yu, har o'yinda bo'ladi unaqa narsa. Ularni ham to'g'ri tushunish kerak. Futbolga kirib kelishingiz haqida gapirib bersangiz, birinchi murabbiyingiz kim? Futbolda birinchi kun Navoiyda boshlaganman. 10 yoshimdan, 9 yoshimdan ishlasam boshlaganman. Birinchi murabbiyim Ali aka bo'lardilar. O'sha bizda даже o'tli poli bo'lmardi, toshli polida trenovka qilib yurardik. Keyin Navoiy zborni yig'ildi, hamma kuchli o'yinchilar yig'ilgan komanda. Unda To'lqin aka bo'lardilar. Keyin turnirga borganmiz Farg'onaga. O'shandan keyin Paxtakor aka demasa, Temur akani qo'liga kelgan Ma'lum Xo'jayev. Intervyuga tayyorlanish oldin bir narsaga ahamiyat berdim Oston aka. Siz haqingizdagi videolarni ko'rib chiqdim. Bir videoga ko'zim tushdi. Bilishimcha sizning birinchi murabbiyingiz bu Abduhalil Inoyatov, to'g'rimi? Shuningdek Ahmad Hamidov, shu kabi murabbiylar qo'l ostida birinchi futbol saboqlarini o'rgangansiz, to'g'rimi? Nu, yordamchilar bo'lganda. Shunday bir narsa guvohiga aylandim. Ya'ni Oston Urunovni kashf qilgan insonlar, bular shu Paxtakor akademiyasidagi mutaxassislar va bugungi kunda ularning birinchi murabbiylari, ya'ni shu Abduhalil Inoyatov, Ahmad Hamidovga o'xshagan insonlar eslanmayapti degan ma'nodagi videoga ko'zim tushdi. Ular Navoiyda, men Navoiyga kamdan bir yilda bir marta, ikki marta borsam kerak. Aloqadamiz, ham gaplashib birinchi murabbiylaringizni ko'rishib gaplashib turasiz, to'g'rimi? Dadam aloqada bo'ladi har doim. Birinchi marta terma jamoaga chaqirilganingizni eslaysizmi? O'shanda qanday taassurotlar kechgan? Birinchi marta terma jamoaga 16 yoshimda chaqirilganman, adashmasam. Unda Samuel Babayan edi murabbiy. Unga chaqirilganman, u spiskada bo'lmasam ham mashg'ulotlarga qatnashib trenovkaga. U payt yosh bo'lganmiz, unaqa hissiyot bo'lmagan. Spartakdagi muvaffaqiyatsiz faoliyat haqida nima deya olasiz? Qanday jihatlar u yerda o'z o'rningizni topib ketishga to'sqinlik qilgan? Spartakda o'tganimda hammasi yaxshi edi. Boshida ham o'yinlarga tushib, keyin reski travma olish boshlanib ketdi. Shu bilan travma ketidan travma bo'lib, murabbiy ishonch bildirmagani, ishonimcha mashina. Spartakda o'yin jihatidan birontasidan kam bo'lmaganman. Mentalni baribir yosh erkatoyligim bo'lgan, shuni ham evaziga polnosti o'zimni nima ham ko'rsata olmaganman. Xarakteringiz sababchi bo'lmagan u yerda muvaffaqiyatsiz faoliyatga. Hamma xarakter deydi. U hamma yaxshi o'yinchilarni o'ziga yarasha xarakteri bo'ladi. Xohlaysizmi, olamaysizmi, hamma kim Mbappe, Neymar, Ronaldo xarakteri yo'q deb o'ylaysiz. Prosta ularga hamma trenerlar ham podxod kerakda. Bironta man bu Rossiyada ham bironta nimada xarakterimni ko'rsatib, yo birontasi bilan urushib qo'yin nima bo'lmagan, hamma joyda kollektiv bilan hammasi bilan yaxshi chiqishib ketib, unaqa oradan tushunmovchilik bo'lmagan. Demak, Spartakdagi o'yiningiz chiqmaganligi bu albatta jarohatlar va murabbiyning ham ishonch bildirmagani sabab bo'lgan. Endi samiy glavniysi meni olib kelgan odam Shamil Gazizov, Ufadan betga olib kelgan odam. Ular bilan samiy glavniysi shuda ular bilan kelishmay qoldi. O'rtada men qolib ketdim. Men uni o'yinchisiman, meni olib kelgan. Menga вообще o'yin, ammo qanaqa o'yin ham dash trenovka qilishga qo'ymadi Spartak buni. Kelardim. Уже bilasiz-ku, kelasiz, sizga qaramaydi shu uni odami deb o'ylab вообще. E'tiborsiz qoldirib. E'tiborsiz. Ural jamoasidan ketishingiz sabablari Gancharenko bilan ziddiyatga borgan ekansiz, ayrim manbalarning xabarlariga ko'ra. Uraldan ketishim, to'g'risini aytsam, Ural mani jamoam emasdi.
o'zi shunaqa bo'ladi, futbolchi o'zini jamoasiga borsa o'ynab ketadi, o'zi tushadigan jamoaga. Ularga manda o'yinchi, например, ularga faqat olib pas berib unaqa qiladigan o'yinchi kerak edi. A man agar o'zimni driblinglarimni aldab yakka yakka alishlarni ko'rsatmaganimda yurolardim oddiy futbolchi bo'lib mana ularni orasida. Ularga faqat pas o'ynaydigan. Murabbiy aytardi, aldama deyardi. Даже bir gapir qolsamchi desam, yo aldama pas ber, yo birinchi kallangni ko'tar, pas o'yna deb shunaqa deyardi. Ziddiyat neki bo'lmagan, prosta man o'zim ham keyin bilganman, işte bazamenada o'tirgan oyunim bo'lgan. I kimdir menga kelibdi-da aytibdi, oson bor razmenka qilibdi. Unaqa narsa umuman bo'lmagan, menga hech kim kelib aytmagan, bor razmenka qilib. I man o'tirib o'rganman, keyin oldiga, trofkadagi oldiga chaqirdi. Shunaqa shunaqa razmenka nima qilsa jo'natsa, bormabsan. Shunaqa shunaqa keyin kishi bilan kontraktni tugatganmiz. Keyin o'zim, man o'zim keyin işte menga уже yoqmagan Ural bilganman. Keyin shundan keyin o'zim ham даже spor etib nima qilib o'tmam bo'ldi deb o'shanda yaxshi munosabatda xayrlashganmiz ekan. Bilishimizcha o'sha Gancharenko bilan oz bo'lsa-da baribir sovuqchilik tushishiga sabab munosabatlaringizga o'yin qaydnomasida bo'lishingiz kerak bo'lgan, lekin sizga qaysidir do'stingiz o'yin qaydnomasidamassan san degan xabar jo'natgan. O'rtog'im razvodga o'tirgan paytim yozib qolgan, işte o'ynamaysanmi bugun nimaga desam, spiskada yo'q ekansan dedi. Ko'rganman, spiskani haqiqatdan yo'q bo'lgan. Men internetda o'zi darhol topgan, o'zini sayti, Ha, ular xato Instagramda qilgan, xato qilgan, lekin meni qo'ymagan. aslida o'yin qaydnomasida bo'lgansiz, murabbiy Bo'lmadi. rejasida bo'lgansiz, asos tarkibga tushishingiz Keyin kerak bo'lgan. borsam, shunday so'radim prosta, men o'sha tayyorlanayotgandim-da, i so'radim, men spiskada yo'qmi, men tayyorlanaveraymi yo'qmi deganman. Ular keyin meni ko'rsatgan spiskani, o'sha yerda ham Ganchirenka bilan haqiqiy qilganmiz. A o'sha keldim O'zbekiston kontraktiga hammasi kelsam, ular gap chiqarib yuboribdi, razvodkada baqir chaqirib yugurib yurdi, shunaqa shunaqa deyin. Nu endi nima deysiz endi? Nuroyda normal Bir anaqa voqea xayrlashgandik, bo'lmagan, umuman hammasi anaqa voqea ijobiy hal bo'lmagan. bo'lgan, to'g'rimi? Nu endi prosta prikol bo'lib, kulgiga olinib nima bo'lgan bo'ldi. Shunchaki o'zbek manbalarida talqin boshqacharoq ketgan ekan. 2023 yil boshida xizmatlaringizni Paxtakor klubiga taklif etganingiz rostmi? Haqiqatdan ham klubdan mavsumiga 300 000 AQSh dollari so'raganmiz. Yo, bu narsa o'rtog'im bilan hazil huzul qilib nima qilsa, u сразу aytib beribdi borib. Nima уже Navbahorga kelgandim, уже menga klub yoqqandi. Paxtakorga manimcha qaytmasam kerak. Qiziq O'sha. his bildirmagansiz, demak taklif ham Ne qilinmagan. Paxtakorga o'zi ular qiziqqanda ham, ular qiziqqanda ham o'tmadim, qanday men o'zim borishim mumkin edi. O'sha yoshligimda qilgan ishidan keyin. Yoshligimda 16 yoshimda уже sostavda o'ynashni boshlardim Paxtakorda. Zuborda, Polni Zuborda o'tib sostavda o'ynaganman. Keyin reski o'zgarishlar bo'lib ketdi. Mani dublga tushirib yubordi. Dubldan. Bunda ham o'shanaqa Spartakdagi situatsiya bo'lganda, mani o'ynatib yurgan odam ketgan. Uni o'yinchisi shunaqa gap so'zda bo'lib ketib, dublga tushirib yuborgan, dublda zamenaga qo'ygan. Osnovda tarkibda 16 yoshimda o'ynardim o'sha. Keyin ham shuni xafa qilgan, o'shandan keyin ketib yuborganmiz. Shu bilan bilmam Paxtaga borishim umuman niyati yo'q. Hozir yana chiqishdi, deb yana o'sha o'rtog'im orqali chiqishibdi, sani xohlayapti, kelasanmi u bu, deb aytdim. Yaxshiroq taklif bo'lsa ham o'tmaysiz Paxtakorga. Paxtakor. Bu o'ziz Ne prinsiplaringizdan kelib chiqibmi? Paxtakor men uchun ko'p narsani znach qiladi. Yoshligimdan o'sha yerda o'sganman, hamma nimalarim yoshligim o'sha yerda o'tgan, ko'tarilishimga ancha yordami tekkan. Endi o'shanaqa nimadan keyin baribir o'z prinsipiz bo'ladi o'ziga. Shundan kelib chiqib o'tmaysiz baribir ko'p. Navoiyliksiz. Navoiyda ham Qizilqum professional futbol klubi bor. Hech xayolingizga kelmaganmi shu professional futbolga Navoiydagi jamoa orqali kirib kelish fikri? Unaqa fikr bo'lmagan, aytaman, yoshligida baribir eng muhimi o'ynash bo'lgan. Menga kafolatlagan, işte Navbahorga borsang, o'zingni ko'rsang, o'ynaysan etdi dedim. Yoshligida qiziqqon bo'lganmiz, ketaverganmiz, o'ynash niyatimiz juda qattiq bo'lgan. Zamon ahamiyati bo'lmagan, asosiysi Ahamiyatim futbol. bo'lmagan, futbol o'ynash bo'lmagan.
Joriy yilgi Superligamizning 10-turdan o'rin olgan o'yinda Samvel Babayan sizni almashtirmoqchi bo'ldi, lekin siz maydondan chiqishni xohlamadingiz. Bu harakatingizni qanday izohlaysiz? Unda situatsiya, birinchi o'zim zamina so'radim, qaradim, важный o'yin, komandani tashlab keta olmaysiz, o'zi 4-5 minut qolgan. Keyin ko'rsatdim, o'ynayman dedim, bo'ldi, xo'p deyishdi, o'ynar deyishdi. I buni Samvel Babayanning yordamchilari tushunmabdi. Men o'ynayman deganimni, ular borib uje yozib qo'yibdi zamenani. Keyin ko'rdim, keyin Samvel akaga qaradim, Samvel aka ham xohlayaptilar, shu men o'ynashimni. Keyin bo'ldi qolardi, buni orqaga qaytardilar, keyin men orqadagilarga gapirdim. Men aytdim, o'ynayman deb, dekansa tugatib qo'yaman o'zim o'yinni. Bo'ldi unaqa. Bu o'zingizning qaroringiz bo'lgan, to'g'rimi? Sizga ayni vaqtda xorijdan takliflar bormi yoki ikkinchi davrada ham Navbahorda qolasizmi? Hozir xorijdan takliflar bor, to'g'risini aytsam, vaqt ko'rsatadi nima bo'lishini. Qaysi klubligini aytmasangiz ham mayli, qaysi davlatdanligini ayta olasiz? Bor-da, 3 ta 4 ta davlatdan. Yevropadan. Aniqroq. Yevropa, Osiyodan ham. Hozir reja qanday? Reja shu, men birinchi kunni tugatib olaylik, yana bitta o'yin qoldi, o'shandan keyin xudo xolasa. Demak, ikkinchi davrada sizni boshqa klubda ham ko'rishimiz mumkin, xorij klubida, to'g'rimi? Xudo xolasa. Rossiya va O'zbekiston chempionatining farqi nimada? Biz O'zbekiston chempionati Rossiyadan qanday bir jihatlarni o'rgansak bo'ladi, baribir kuchli chempionat Rossiya ham. Rossiya O'zbekiston bilan ancha farq bor. Rossiyada silovoy futbol, kuch bo'lishi kerak, skorasi bo'lishi kerak. Solishtiradigan narsalar shu faqat. Hozirgi O'zbekiston futboli ham ancha o'sgan, men o'ynagan davrdagiga qaraganda ancha o'sgan. Shu savolni bermoqchi edim. O'zbekistonda o'ynadingiz, Rossiyaga ketdingiz va yana O'zbekistonga keldingiz-ku. Qanday farq sezdingiz O'zbekiston chempionatida oldin o'ynaganingiz bilan hozir? Ya, ancha farq. Hamma har o'yin oldingida qab bo'lmaydi, chiqib unda 2 ta uramiz, bu komanda 3 ta, hamma o'yinga nastroy, tim bo'lin Navbahorga ves komanda hozir borini berib o'ynaydi. Har o'yin juda qiyin bo'ladi biz uchun. Oston Urunovning futboldagi kumiri kim? Kumirimmas, yoqtirgan o'yinchilarim bo'lardi. Manda sразу o'zgarib ketadi. Yoshligimda Ronaldo edi, keyin Neymar bo'lgan. Hozirda Neymarga ko'proq simpatiya bo'lsa kerak. Neymar prosta polada mazza qilib o'ynaydi. Xohlagan ishini qilib, ijod qiladi. Asosan shu individual mahoratlarga tayanib o'ynaydi. Siz ham shunaqa o'yinni o'zingiz yoqtirasiz, bu sezilib turadi. Qaysi klubda o'ynashni orzu qilgansiz va bu yo'nalish bo'yicha harakat qilmoqdasiz? Yoshligimdan orzu qilardim Manchester Unitedda o'ynashni. Hozir PSG'ga harakat. Ya, xudo xolasa ko'ramiz, qani formaga ancha orada vaqt yo'qotdim, 2 yil umuman futboldan o'ynab, bir o'ynasam yana travma, mana shunaqa bo'lib yurdi. 2 yilda juda ko'p travma oldim. Endi xudo xolasa birinchi maqsad formaga tushib olib, yana zo'r jamoalarda o'ynab o'zimni ko'rsatish. Tushunarli. Ostonaga siz uchun futboldagi cho'qqi nima? Top 5likdagi jamoalarga o'tib, yaxshi o'yin ko'rsatib, Yevropada nomim chiqarib, O'zbekiston bilan jahon chempionligiga chiqish. Ostonaga bizda 2 dona blitz bor. O'zingizga ma'quli yoki kuchlisini tanlab berishingiz kerak. Kantelskis yoki Babayan? Babayan. Lokomotiv yoki Navbahor? Navbahor. Tushunarli. Ajoyib suhbat uchun tashakkur Ostonaga. Sizni yana kelgusida ham Qalampir studiyasida ko'rishdan umidvormiz. Xolislaringizga, futbol ixlosmandlariga va Qalampir kuzatuvchilariga fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Xolislarimizga rahmat, katta shuncha bizni qo'llab-quvvatlab turishibdi. Charchamasanglar, bizni qo'llab-quvvatlashdi. Omad Ostonaga, katta rahmat. Rahmat sizlarga.